Qadrli qizimiz Maftuna, bugungi tavallud ayyomingiz qarshi olayotgan 1 yoshingiz muborak bo'lsin. Allohim 2 dunyo baxtini bersin. Ko'zimizni quvontirib, sog' salomat bo'lib, dunyodagi barcha yaxshi tilaklarni sizga tilaymiz deya, otangiz Tursunboy, opangiz Guljon, ammangiz Nargiza, xolangiz Dilnoza, dadangiz Abad, onangiz Sevara va barcha yaqinlaringiz tabriklaydi. İster edim dünyada faqat baxtli hayot sizga yor bo'lsin. Boqib turgan shahlo ko'zingiz yana ming baxtli bo'lsin. Adam var salı.